Hamma narsani kechirish mumkin, ammo tibbiyotdagi kamchiliklarni kechirib bo'lmaydi. Prezident Shavkat Mirziyoyev tomonidan aytilgan ushbu so'zlar sog'liqni saqlash qanchalik muhim soha ekani va bugun mamlakatimizda ushbu tizimga qay darajada jiddiy e'tibor qaratilayotganining kichik bir nishonasidir. Yakunlanayotgan hafta davomida davlatimiz rahbari Toshkent shahridagi ikkita tibbiyot muassasasini borib ko'rdi, shifokorlar bilan suhbatlashdi va ana shu shifoxonaning o'zida sog'liqni saqlash tizimida amalga oshirilayotgan ishlar va kelgusidagi ustuvor vazifalar yuzasidan video selektor o'tkazdi. Biz esa odatdagidek jarayonni bevosita kuzatdik. Shu kuni prezident borgan dastlabki manzil poytaxtimizning Uchtepa tumanidagi 22-chi oilaviy poliklinika bo'ldi. Uch qavatli ushbu zamonaviy muassasa 19 ta mahalladagi 56 ming nafar aholiga xizmat ko'rsatadi. Buning uchun bolalar bo'limi, fizioterapiya bo'limi, kunduzgi statsionar, mutaxassislik xonalari va laboratoriyalarda zarur sharoitlar yaratilgan. Shu yil 18-chi martdagi ochiq muloqotda berilgan topshiriqqa ko'ra, bu poliklinikaga ham zamonaviy fizioterapiya uskunalari keltirib o'rnatilgan. Davlatimiz rahbari poliklinikadagi sharoitlarni ko'zdan kechirdi, tibbiyot xodimlari bilan suhbatlashdi. Yosh yigitlar kirib kelyapti, ko'p chetelda o'qiganlar qaytib kelyapti vatanimizga. Bu birinchi qadamlarimiz. Shu qadam barqaror, bardavom bo'lishi uchun biz o'z-o'zimizni ustida ishlashimiz kerak. Shu yerda sayyor tekshiruvlarda foydalaniladigan maxsus transportlar ham ko'zdan kechirildi. Prezident keladigan navbatdagi manzil Respublika shoshilinch tibbiy yordam ilmiy markazida barpo etilgan yangi xirurgiya majmuasi. Bu yerda kardiojarrohlik, transplantologiya, neyroqon tomir jarrohligi va reanimatsiya bo'limlari faoliyat yuritadi. Majmua eng zamonaviy tibbiy uskunalar bilan jihozlangan. Bemor yotgan paytda ishlayotgan xirurg bilan gaplashib yotadi, muloqot qiladi. To'g'ri, operatsiya u narkozsiz bo'ladi. O'sha ukol bo'ladigan joyi o'zi og'rizlantiriladi, lidokain, novokain beriladi-da, keyin u yerdan kateter yuboriladi. Bemor u kateterni sezmaydi. Bu kam invaziv, maloinvazivni, то есть bitta ukol bilan yuqori samarali va zamonaviy hisoblanadi va kam travmatik. Bunday yuqori samarali tibbiy uskunalarning narxi ham arzon emas albatta. Mana bu apparatning o'zini narxi 500 ming dollar atrofida. Yarim million. Mana bu elektrofiziologik stansiya deydi, apparat bu bilan mana bu alohida. Bu ham taxminan 500 ming. Mana shu yerda turgan narsa 1 million dollarlik narsa. Ayni vaqtda biz turgan ushbu xonada murakkab texnologik jarrohlik amaliyotlari, ya'ni buyrak va jigar ko'chirib o'tkazish operatsiyalari amalga oshiriladi. Bu yerda bemor operatsiya qilinadigan bo'lsa, uning yonidagi mana bu xonada donor operatsiya qilinadi va ushbu markazning afzalliklaridan biri shundaki, donordan bemorga buyrak yoki jigar qismi aynan operatsiya xonasidan chetga tashqariga chiqmagan holatda olib o'tiladi. Hammamiz chet ellarda malaka oshirib keldik. Farhod Hajubayev katta tajribali xirurg, professor. U shu kunga qadar 250 dan ziyod buyrak ko'chirib o'tkazish operatsiyalarida ishtirok etgan. Uning aytishicha, mazkur yangi majmua va undagi zamonaviy tibbiy jihozlar murakkab jarrohlik amaliyotlari davomiyligini sezilarli darajada qisqartiradi. Oldin misol uchun biz buyrakda transplantatsiya 5 soat qilgan bo'lsa, bu sharoitda bu asbob-uskunalar bilan biz 3 soatda qilishimiz mumkin. Biz shu vaqtgacha bir yilda 100 ta operatsiya bajarardik. Bu imkoniyatlar bilan biz bemalol 3 barobar, ya'ni 300 ta operatsiya bir yilda bajarishimiz mumkin. Mana shunday yuqori samaradorlik evaziga majmuada yiliga 3000 nafargacha bemorga yuqori texnologiyali tibbiy yordam ko'rsatiladi. Ammo bunday turdagi tibbiy xizmatga muhtoj bo'lgan bemorlar soni ham talaygina. Respublikamiz bo'yicha o'zi sizlarda raqamlar bormi? Nechta bemorimiz mana shu jigar yoki buyrak bo'yicha shunaqa murakkab texnologik operatsiyalarga muhtojda va bizga shunaqa markazlardan yana nechta kerak? Birgina buyrak ko'chirib o'tkazish operatsiyasiga 5000 nafar potensial bemorlarimiz bugun tayyor navbatda turibdi. Shuningdek, 1500 nafardan ortiq bugun navbatda turgan, ya'ni terminal holatda kelib turgan jigar transplantatsiyasiga muhtoj bemorlarimiz bor. Bundan tashqari, yurak transplantatsiyasiga muhtoj bemorlarimizning soni bugun hali aniq emas.
Ben oşağına aytayapman sababı. Çünkü bugün mamlakatımızda bir yılda qarib 1 million nafarga yakın tug'ilish bo'layotgan bo'lsa, şundan 10 ming nafari her yili tug'ma yurak nuqsoni bilan tug'ilyapti. Ushbu markaz birinchi marta mana shunday yuqori darajadagi murakkab texnologiyalar operatsiyalarini o'tkazadigan yurakda ochiq hamda yopiq operatsiyasini o'tkazish, kardiyojarrohlik, endovaskular xirurgiya, ya'ni inson tanasidagi barcha qon tomir tizimlarida amaliyotni o'tkazadigan va shuningdek inson tanasidagi deyarli barcha a'zolarni ko'chirib o'tkazish markazi bo'lib hisoblanadi. Prezident Shavkat Mirziyoyev ushbu majmuani ko'zdan kechirdi, har bir operatsiya zali va reanimatsiya bo'limini kirib ko'rdi, shifokorlar bilan suhbatlashdi va davlat rahbari shu yerning o'zida sog'liqni saqlash tizimida amalga oshirilayotgan ishlar va kelgusidagi ustuvor vazifalar yuzasidan video selektor yig'ilishi o'tkazdi. Ma'lumki, joriy yil 18 mart kuni davlatimiz rahbari tibbiyot xodimlari bilan ochiq muloqot o'tkazgan edi. 26 oktyabr kungi yig'ilish esa ana shu muloqotning mantiqiy davomi bo'ldi. Ochiq muloqotdan keyin nima o'zgardi? Davlat o'ziga olgan katta-katta majburiyatlarini qancha qaror chiqardi va islohotlarimiz haqiqatda amalga oshdimi yo'qmi degan savol meni albatta qiynaydi. Prezident yangi xirurgiya majmuasi haqida so'z yuritar ekan, bino qurish qiyin emasligi, ammo undagi mutaxassislar masalasi dolzarb ekanligini ta'kidladi. Eng zamonaviy uskunalarni oldik, qurdik, lekin eng katta masala endi ichkarida qanday muhit bo'ladi? Bu muhitni qanday to'g'rilaymiz? Bu muhitga munosib sharoit yaratakkan mutaxassislar bormi yo'qmi degan savol meni qiynaydi. Ana shu savolga javob topishimiz kerak. Yig'ilishda respublika endokrinologiya, kardiologiya va xirurgiya markazlarining hududlardagi ishi qoniqarli emasligi qayd etildi. Shu bois 23 ta ixtisoslashgan markaz, viloyat va vazirlik o'rtasida 3 tomonlama shartnoma tuzish taklifi ilgari surildi. Ixtisoslashgan 23 ta markazimiz har bittasi har bir hududimiz bilan shartnoma qiladi. Ixtisoslashish nuqtai nazardan kasalliklar qanday hozirgi ahvoli, qanday ishlar bilan buni kamaytiramiz, nima hisobidan bir yilga reja olamiz, qaysi yo'nalish bo'yicha qanday qilib qabul qilgan qarorlarimiz amalga oshiryapmiz. 6 oy 6 oyda prezidentga 23 ta ixtisoslashgan markazlar Musayev orqali, vazir orqali menga hisobot berasizlar. Prezidentimiz sohada qilingan ishlar bilan bir qatorda yo'l qo'yilgan kamchiliklarni ham aytib o'tdi. Jumladan, avval berilgan topshiriqlar ijrosida sustkashlikka yo'l qo'ygan mas'ullar keskin tanqid qilindi. Buxoroda 51 ta, Navoiyda 20 ta, Jizzaxda 19 ta mahallada shifokor punktlari tashkil etish yakuniga yetmagan. Oilaviy poliklinikalardan 10 kilometr uzoqlikda joylashgan 272 ta mahallada tibbiyot punktlari tashkil qilish hatto kelgusi yil rejasiga ham kiritilmagan. Hamma narsani kechirsa bo'ladi. Tibbiyotda kechirib bo'lmaydi. Mana shuni hech kim hech qachon unutmasligi kerak. Yig'ilishda hamshiralarni o'qitish va malakasini oshirish masalasiga ham e'tibor qaratildi. Hamshira akademiyasini tashkil qilamiz. Nima uchun men kuyib pishayapman? Hamshira to'g'risida kim dars beradi, kim o'qitadi degan savolga javobimiz yo'q-ku. Shuning uchun bu akademiya qilamizda chet eldan dastur olib kelamiz. Zamonaviy hamshira, hozirgi raqamlashish davridagi iPad bilan ishlatgan hamshira bizda yo'q hozir. Agar hamshirani o'qitib kelsak, davolash nuqtai nazardan juda katta biz yutuqqa erishamiz. Qaysi viloyat hokimi hamshiraga uy berdi bepul? 20 yilda. Ularga ham bir alohida shu ipotekani yengillashtirib hamshiralarga ishiga haq to'lashdi. Hamshiraga biz adolatli baho berib, adolatli oylik bermayapmiz. Bu ham haqiqat. Ana shuni ham inobatga olib bir menga taklif beringlar. Jahongir Olimov, Sanjar Shermuhammadov, Yangi zamon dasturi uchun.